Mana 2 oy bo'ldiki, yurtimizda bayram. Bu bayram, bilasizmi? Bu avlodlar o'tib ketgan avlodlarni bayrami. Ularning orzularini bayrami. Bu ichimizda yonib turgan iymonimizni, butun iymonimizni, vijdonimizni, o'sha e'tiqodimiz bayram bo'lyapti. 4000 ta odam qatnasha turgan bo'lsa, tashqarida yana 4000, tashqarida yana hovlida yana qancha 4000. Shuncha odamlar ishtirok etyaptilar. Buni hech kim chaqirib kelgan yo'q, hech kim uyushtirgan yo'q. Bu qanaqangi bir go'zal narsaki, Allohning inoyati, Allohning bir shaxti, ilhomiki, odamlar o'zi yog'ilib kelyapti-da. Mana shunday bir bu musobaqalarning maqsadi nima? Qur'onni bilgan, tafsirini bilgan odam yomonlik qilolmaydi bu dunyoda. Chunki Qur'onning o'zagi ezgulik, o'zagi poklik va pokizalik va adolat. Endi qarang, payg'ambarni tuqqan ham ona. Uni tarbiyalagan ham ona. Dohiylarni ham tuqqan ona. Mana bugungi ayollar o'rtasida bo'layotgan musobaqalarimiz, bu ishtirokchilar, bu juda katta. Buni musobaqa ham deb bo'lmaydi. Bu o'ziga yarasha Qur'on bayrami bu. Bu juda katta bayram. Bizning yurtimizning egasi bo'lmuş bolalarimizning egasi bu onalardir. Ilohim onalarimiz uzoq bo'lsin. Bolalarimiz insofli va e'tiqodli bo'lsin. Boshingni toshga urming bor. O'zingdan o'zga yor yo'qdir. Tun kun yig'lagin abgor. O'zingdan o'zga yor yo'qdir. Sotar do'sting, olar ag'yor, Farida Firuz, fug'on chekma. Bu dunyo ko'p na bozor. O'zingdan o'zga yor yo'qdir.